Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga 110 mingtalik kanalni sotuvga qo'yamiz do'stlar. Kanal bo'yicha sizlarga batafsil holatda tanishtirib o'taman. Demak, kanalimiz do'stlar Jannat Sari kanali. Eng ko'p ko'rilgan prosmotrlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 1000 ta, 900 ta videolar o'chirilgan ekan do'stlar. Qisqasi 30 tagina videolar qopdi. Videolar juda ko'p qismini o'chirib tashlabdilar. Shuni qismiga prosmotrlar kam do'stlar. Mana video qo'yganlar, qo'ygan kunlari 700 ta, 500 ta prosmotr bo'lgan. Chunki bitta narsada yurib turgan kanalda yurg'izib ketish yaxshi, lekin videosi o'chirilgan kanalda yurg'izish sal qiyinroq. Shuning uchun ushbu kanalimizda arzonroq qo'yamiz. Ja 1000 dollar bo'lmaydi bu, xavotir olmanglar. Narx arzonroq bo'ladi. Shunga qarab staj bor odam olsin do'stlar. Staj, stajni bekorga aytmayapti, chunki bunday kanallarda staj bor odam olmasa staj yo'q odamlar yurg'iza olmaydi do'stlar, shuni to'g'ri tushunish kerak. Demak, atsensimiz bormi yo'qmi tekshirib o'tamiz. Pul ham bor ekan ichida, qaranglar. 1 dollar 40 sent puli bor ekan do'stlar, O'zbekiston atsens. Agar pin kod yurib ketgan bo'lsa, vaqti besh ketaman lekin. Proverka degan joyga kirib ko'rayik. Pin kod kelgan ekan, tushunmadim bor. 1 dollar puli bor, pin kod kelgan. Demak, bu do'stlar kanal pul ishlagan ekan oldin. Hozir men sizlarga umumiy holatni ko'rsatib o'taman. Receiver nima qiladigan bo'lsak, kanalimiz do'stlar 147 dollar pul ishlagan va pullar yechib olingan ekan. Ya pullar ko'p ketgan. Mana 048 da turibdi atsensda hozir 1 dollarlar. Bu yo'g'i yo'q, yechib olganlar, yo'q ko'p ketganda. U ichidagi puldan umid qilmaydilar. Xullas do'stlar, mana prosmotrni qaranglarda 15 million prosmotr bo'lgan. Jami 15 million prosmotr mana kanal davrida uchgan, albatta 250 million prosmotr kuniga. Zo'r prosmotr bo'lgan. I videolarni o'chirgan bular, monetizatsiya yo'qamiz deb ko'pchilik shuna xato qiladi, shu bilan kanal uxlaydi. Shu bilan monetizatsiya bo'lmaydi. Xullas mana kanalda videolarni o'chirganlar hisobiga monetizatsiya pul ishlatishimi yo'qmagan. Chujoy kontent 100% faktik narsa. Chunki videolarni o'chirsak, bir qismini yo'naldi deb o'ylashadi, lekin yo'qmaydi. Xo'p, bu kanalimiz do'stlar 100 ming obuna aytsa, prosta tak brendga sotamiz. Masalan, sizni qanaqadir taxta ishlab chiqaradigan zavodingiz bordir, yoki eshik rom ishlab chiqaradigan mebel, oyna, xullas bu narsa. Shuning uchun brend, brend uchun sotiladi bu. Kanalingizda nechta odam bor deb so'rasa, odamlar 110 ming odam bor deb, brend uchun. Ishlatsangiz bo'ladi, maza qilib. Yoki bo'lmasa staji borlar, normal bitta sohaga ichiga ozgina reklama qilib yurg'izsa bo'ladi. Staji bor odam bo'lsa yutqizmaydi-da buni, короче, eplab ketadi. Adsense bor. Tayyor pul ishlamaydi, lekin pul ishlamoqchi ishlaydi demoqchi ishlamaydi. Ichida adsensi bor, lekin adsensi 200 ming turadi. Hozir umumiy summada ayirasizlar. Xullas mana shu kanalimiz do'stlar. Analitikasini ham ko'rsatib o'taman, ayrimlar qiziqyapti. Analitikasi qanaqa, qanday ko'rishadi? Funksiya Viber va anovi qo'ng'iroqchadan ko'rishar ekan. Auditoriya masalasi. Auditoriyasiga e'tibor bersangiz, O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston. Oxirgi 28 kunida bu. Xo'p, oxirgi 90 kun. Oxirgi 90 kun O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iz. Asosan dinikalar shunaqa sifat bo'ladi do'stlar. Xo'p, kanalning minuslari. Kanal pul ishlamaydi, birinchi minus. Odam soni chiqib ketyapti, ikkinchi minus, lekin staj bor odam buni bemalol ko'tarib oladi, bez problem. Xo'p, uchinchi minusimiz ham bor edi. Uchinchi minus nima edi? Pul ishlamasligini aytdim, odam soni chiqib ketayotganini aytdim. Boshqa misol yo'q shekilli. Xo'p, buni endi pul ishlaydigan qilsa bo'ladimi degan savol bor. Pul ishlaydigan qilsa bo'ladi. Faqat buncha 4000 soat yig'ish kerak. Mana videolarni sekin-sekin kuniga bitta-ikkita o'chirib tashlanadi. 4000 soat o'zingizlarning videolarni qo'yib, konkretni soat yig'aslar, kanal to'liq pul ishlashga ulanadi. Kinoga chaqirsanglar ham bo'ladi, pitichka olsanglar ham bo'ladi, pitichka bor, lub narsa qilsa bo'ladi. Faqat mehnat qilib ishlaydigan odam kerak. Ha, kanal narxini aytmadim. Kanal narxi do'stlar 7 million 900 ming so'm. Aniq olaman deylar, gaplashamiz, kelishamiz. Oladiganlar Telegram orqali adminlarga yozasizlar, menga yoki Kamronga. Kamronga yozinglar, u 24 soat ishlaydi u bora. Shu adminlar buni mana Kamron degan bo'lib bo'lsa 24 soat ishlaydi to'liq. Dilmurod Polatov degan plastika, men plastikamni beradi. 24 soat ishlaydi, bemalol to'liq qilaverasizlar. Agar men o'zimni to'liq qilmoqchi bo'lsangiz, men abitdan keyin 4 5 dan keyin ishlayman do'stlar. Mani ish vaqtim sal g'alatiroq to'g'risi. Shu Kamronga yozsanglar, umumiy holatda yana sizlarga qo'shimcha ma'lumotlar beradi. Lekin obloshkani yedirib yuborishdi, qaranglar. Chiroyli obloshka qilar ekanlar. Xullas, mana shu kanalni sotamiz do'stlar, oladiganlar Telegramdan aloqaga chiqamiz. Salomat bo'ling.